Jetour X50 qidirayotgan aka ukalarimizga oq rangida zo'ri chiqdi. Buni narxini 18 700 qilib beramiz dedilar. Akalar, Jetour X50 qidirayotgan aka ukalarimizga shuni yuborib qo'yinglar. Xursand bo'lishadi. Joninglar sog' bo'lsin. 2025-yil, пробег i 2600, краска top toza, qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Holati tin o'tiribdi, yangi ekan. 8 olgan ekanlar. Yaxshi akalarim. Xo'p, X50. Manimcha, Trackerdan kichkina bo'lsa kerak. Diskalari zavod, balonlari zo'r. Salon holatlari yaxshi. Родной im, золотой im, yaqinim, yana salafa. Salafanlarga qaramay o'tib ketamiz. Mana bitta nimalardir bor ekan. O, gap yo'q, сиденье обогрев. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Lekin люк i yo'q ekan. Xo'p, 2025-yil, 2600 yurgan Jetour X50 ni 18 700 ga berib yuboramiz, bosinglar.